Adamım. Ay sen kim burası? Voy Marina, nega qolibsiz bu? Nima ekansiz? Siz yaqinga Ferdon qani? Men sizning jasoratingiz va yuzingizdan qiynalib rost qoyil bo'ldim, Juma. Ferdonda sizni topib qo'ymoqchi. Qana, siz uchun shaxs o'ylab keldingizmi? Ay sizning gapingiz gap so'tgan vaqtim yo'q. Ferdon! Ay Ferdon mahram chiqa o'g'ilda bo'lsa. Ferdon! Bo'ldi, vaqamang. Sizning doyam bichora. Ferdon mencha qana sizdan ko'rishkisi yo'q. Ko'rishkisi olganmiz, oldin sizdan ko'rishib bo'lgan bo'ladi. Vaqtingizni isrof qilmang. Siz o'rningiz men bo'lgan bo'lsam-chi qarang, yuzimni qilib yekamgan bo'lardim. Siz kimdingiz? Bunda deydiganga. Ay Ferdon! Ferdon! Bo'ldi vaqamang, Ferdon chiqmaydi. Ham sizlarni ko'rishmaydi. Ko'rishkisi bor. Güzel, sen kimdin? Bunda deydiganga. Qo'ying, men hozir o'g'lim uyni ayolga joyim. Siz emas. Madinani birinchi vaqtda o'tib ketdi. Xenim, obdan o'ylab baq. Oldida men sana mush uyni, mush odamni men tashlab etdim, endi terib ol deb sana tashlab bergan. Menga keragi yo'q. Mening faqat ishim bo'lganligi uchun o'zim so'raydigan savolim bo'lganligi uchun keldim. Bu yer sana hisob berib o'tirishim mumkin. Faqat o'rin yo'q. Ashqon tashqondan hech barataxon bo'lib, gipon bek yo'g'on sana. Hechimni siqmay o'taman atrofga. Ay Ferdon! Ferdon! Bo'ldi, vaqamang. Yolu bilan bisolchi bizning tatbiqon to'g'riligimizni hech kichkina o'z qilamiz. Bayatni yoqsaran xotini Ferdon faqir esimda qoldirdi. Ay qo'shso'lar sartamasmi yuzingizdan qamidi Juma. Buning qog'ingiz. Marina. Meni kechiring. Ay siz meni yaxshi ko'rib boqammi, yaxshi ko'rib boqmaganmi? Ferdon, mendan sizni so'radim. Alloh'singlar. Onu yaxshi ko'rmaydiganligingizni aytdim. Bizning kelishimiz juda qanday go'zal bo'ldi. Ham bolalarimiz yaxshi tarbiyalab boqamiz. Tamam? To'g'ri. Marina. Meni yaxshi ko'radiganim Nadira. Ham to'y qilgan odamimmi faqat va faqat Nadira. Siz bilan necha vaqtning yoqi izchil ko'ngil ichib keldim xolos. Shunga bundan keyin kenim qilmoqmisiniz. Kenim qilmoqmisiniz? Yaxshi. Menchu xato odamni yaxshi ko'rib qoldim. Odamim, yo'q. Ay, sen kim burası? Bismillah baş ayqınla taş bo'lib ketsin. Tesla. Ay, mamasmi? Hamma ishni deganingiz bo'yicha qildim. Faqat qancha qaytarib berasiz? Ha? Bu zot nada? Bu filmning davomini biz o'z ovoz salonidan ko'ramiz. Salon nomeri peshbetda bor. Ama o cimiyette hep işin bağıtmayı. Bir aşk saat olsun mu? Kral. Bana bir işten de yapıp koydum. Hatice basınız oldu. Siz bek bir işlerini yaxşı oynarsınız cümlelikten. Böyle oldu. Hemen bak. Bak sen. Kınanma adamlar. Ay gel. Budi. Kapılma. Bozulmalı. Adiye, hemse fırkaten sitap şey doğru. Çok mutlu karam, bir ay şıp kalmışsın. Annekin
Marina bilan bir mezgil ko'rishmay turasiz. Her hafta sirqatni Madina ishkanlardan balanliqning qacharoq Madinaga taylab qo'yishyapsiz. Buningga az qoldi. Marina ishkimiz to'y qilgan kunimiz uning ham ishindayman. Bolamizdan ko'p hidoyat, hamma sog'lom cho'ng bo'layotganligini desam, o'chiqim baxshi kutadi. Bolam. Hey, bichar do'stim. O'zini o'ldirishni bilib qancha ko'nglim yo'g'andi va shunchalar ko'nglim yo'g'andi. Men endi turib ham raplanmadim. Marina ishkimizning bolasiga o'tdan qarg'aningiz. Marina bilan men qilgan eng chong yaxshiligimiz. Rahmat. Aliya, nima ma'qulingiz ikisi? Taqib olgan zincir halqalaringiz qarab ketma. Ziyin yo'qmi balaga? Ko'klarni qiyinlik surkab. Balni baqqanni diqqat qilganingizlarni cho'qim o'ylashingiz kerakmi? Kichik bala hamma narsa ta'sir qildi. Bugun ram bir talay chiqqanni quvvat ekanman. Qimman bo'ldi bundan keyin balni baqqandan keyin. Kirimlaringiz pakiz yuvdi. Vaqt mire berib qapti. Şirketga bardan jiddiy ishim batdi. Amsa balık obdan qarang. Hargiz bir ish yo'q qamishim. Faqat men sizga topshirdim. Cho'qim obdan qarang, ha? Ma'qula bo'lam, xo'shimsa. Biz kech ko'rishaylik, ha? Ma'qulmi? Xo'sh. Ma'qula. Ma'qul. Menga maktabi. Menga maktab. Ha, kim bo'ldi? Kim bo'tqando, kim bo'tqando. Oh, gitti. Sen şıglarlardan bir şeyini akıttın. Ne bileyim şıglar küçük durup. Şıgılma. Ha, şıgılma. İmlığıma imzek mi diye yazıp verme. Şıgılma dedim. Oh, bir şey. Apısı bir öşürgen bozdukta mervan deyip. Yine bu bir ömrüm işkine mülazimet kıldık alışıydı. İmam hani. Sağım içim ağrıydı hocama. Küçük durup apağımdan bilmem. Medine'nin acepte alibarda şannacık bayvetçiler konuşuyordu. Ben kaçan bir müşümdak Ahmetler nisip bularkendan Ferdon bilan Medine qaytib to'y qilsa Medine bu biron bo'ldi-da seni opangga. Adash, muanit bera. Adash, anit bera desa. Ey qilib ketsam. Muanit beraysan, ani beray deb kelsa. Yog'ondan ha rahmat deb kelsam. Tahovatchilik qilib bergandan so'ng yog'on toza qilib. Ajab zerikdim bu kunlardan. Kullanma, amdığız cihaz vardı. Amdığız cimiyette hep işimde gitmeyi. Birazcık saat bozumu. Hey. Hey Zahir. Siz geldiniz mi? Sizmiş korudu mu? Ay, çıkıp lan ben nasıl olmuşsa? Meyliyem sen özel bir şey. Bak kolay. Hoş. Hayraz. Ma Ferdun nazırgaç aşkışını beğenmeyen değil de xima. Ma balnet ki bir vakti ne cakep bireydi pişimine artık güzel döküyorum. Uxlatırsan o, ondan uxlatırsan o, ben çıklı çıkma. Uxlattı ha? İşte babaydı o. Şey bu koy. Şu taşıyım kime? Jügraplam çık gidelim. Ay. İşte babaydı ha? İşte babaydı. Filmning davomini UzAvaz salondan ko'ring. Salon nomi Biz UzAvaz. 오직 너만 느낄 수 있는 빛을 따라
Apınız bana müştak qilishga buyurdi deb demagan bo'lsang, sana ishonmaydim men xutommi? Nima? Firdon? Firdon, siz uyudunmu? Ay, oldu durdu bu. Bu balaca Firdon o'xshaykin ha? Acaba bu mendana Firdon bas o'xshamamdi. To'lib o'lib ketdi degan. Yolg'on ekanda. Küçük oldum, ensirmekte yolg'iz tashlab qo'yib oldilar. Ayniqsa odamga vaqt kerak uchun. Merci. Neytalandı. Ne hoşal kıldı cuma. Fırkat! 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 Of! Anam kılamı. Ağzı bu dedim. Bey. Feyzo. Fırkat yokturdu. Fırkatçı. Hemen sana gel kıvatma fırkatçı rahatma. Fırkat yokup gitti. Yokup gitti. Hey, öyle karım ne yokup gitti dur. Cuma, o benden kırıkçılam yokup gitti. Hey, bir yaşqıma kirmeyen kichik bola. Sen o birini kirib chiqib yo'qolib ketdimi? Rost gap qilay, harakatdin rahatma. Cuma, men yo'qlab qolgan yaptım. O benden yo'qolib ketdi. Hey, tekib birga kirmagan bola. Sen o birini kirib chiqib yo'qolib ketdimi? Ha? Harakatdin faqat tavatma. Aslida uchun sana ishonmasligim kerakdi. Otam sana pul berme. Madinaning tamoqiga bir narsa silavatgan vaqtda ma'qul yalan tursan, hech kim sana ishonganman. Ha? Ayni vaqt sen Feyzong, opingiz menga mushtaq qilishga buyurdi deb demagan bo'lsang, sana ishonmaydim, xutommi? İzzet sana ishonganlarim. İzzet! Degina, pulni kim berdi? Nechi berdi? Ha? Opammi? Nodirami ya? Tayirman? Qancha berdi? Nechi berdi? Men hasilab beray. Faqat aytaman ha. Ulan iş kadar akım beni kanansız kadar çırpmadınız Feyzo. Ben uxlab qolgan şey yaptım ama bir kırıklam çıktım çıkmaz 3 minutdan vakit getdim arası işleymedim ben sırtqımı çıkmadım. Eğer biraz ben pul verip kılızgan buluştunuz ben neymi qilmay bu yerda oturup neymiş qilmay sizga telefon qilib. Yo'qlar menga. Ko'zni yo'qlar. Yo'qlar otma. İkinci ko'zimga ko'ringi cho'nma. Xutoman.
qilamiz. Siz bo'lsangiz meni birdam aravamni qo'ying. Filmning davomini UzAvoz salondan ko'ring. Salon nomi Biz UzAvoz. Agar firqatning bir tomonga chiqilgan bo'lsangiz, men sizni hargiz bosh qo'ymayman. Sizning kalınız. Siz bo'lsangiz meni birdam aravamni qo'ying. Oy, men bo'ldi Ferdon Bakir. Siz bu bir narsa ujitib qo'ydingizmi? Sizin bu yerdan ketilmayaptimi? Agar men bu yerga ketib qolsam, firqatning nariga bilamay qolasizmi-ki? Firqatni siz tutqun qilganmi? Men deb qo'yay Nadira. Agar firqatning bir tomonga chiqilgan bo'lsangiz, men sizni hargiz bosh qo'ymayman. Agar firqatdan biri mo'yga chiqilmasin desangiz, men yaxshiroq muomala qilaman. Yana birisiga muomala qo'pollik qilaman. Siz meni tekshiryapsiz. Ha? Bilamidingizmi? Men sizni tekshiryapman. Firqatning sizlikka qanday Men sizga tushungana, sizning mushtadaylig'ingizni bilgishga men tayyorlik bilan kelgan. Nimaga tushungansiz? Dana. Qanday qilsam bo'ldi? Men nima ish qilsam, undan keyin firqatni qaytarib berasiz. Men bilan to'y qilsangiz, men bilan ko'zni yo'qotsangiz, ana firqatsiz qaytarib berman. Hey Rustam, hozir Nadirani berib firqatni qaytarib. Firqat hozir Nadirani o'yda. Men sizni nima degan tushungan. Men shunchalar dötma. Men shuni döt ko'rib qoldingizmi? Siz meni o'yim berib boqing. Bosh beni ko'rib, firqatingiz meni o'yimga kelgan bildingiz. Ben sizga degan o'g'il, men sizni besh tushunaman, men tayyorlik bilan kelgandim. Sizningcha firqat meni o'yimda sizning kelib uni ektishingizni saqlab ketyapmanmi? No. Ma'qul. Siz bilan to'y qilay. Mendan to'ylik qilmaysiz. Madinaning ko'zini yo'qsiz. Ma'qul. Deganingizda qilay. Lekin oldi bilan faqat maqtib bering. Yo'q. Hozirda vaqt emas. Avval Madinaning ko'zini yo'qdim. Men bilan to'y qiling, ammo sizga qaytib beraman. Bo'ldi. Va'da beray. Shuni besingiz sap qo'yay. Agar firqatning bir tomonga chiqilib qolgan bo'lsangiz, men sizni hargiz bosh qo'ymayman. Buni men sizga va'da beray. Balki men bilan to'y qilib, Madinaning ko'zini yo'qotguncha firqat cho'qim yaxshi qarayman. Hamma ishni deganingiz bo'yicha qildim. Faqat qancha qaytarib berasiz? Bu zot neda? Bu filmning davomini biz UzAvoz salondan ko'ring. Salon nomeri bosh betda bor. Mana xizmatdan qolganim uchun. Sen meni o'qdek bo'ldingmi? Badash. Ben mi yaxshi, sen yaxshidingmi? Yaxshi adash,
Shu sen bilan ko'rishmagli uzun bo'pti ekan. Telefon qilib ahvollashay deb bo'lmamdi. Ko'rgim kep seni. Mening shunday ko'yim keldi seni. Shu adash, sana bizning shirkatda bo'lgan yangi xabarlarni yetkazay deb urmamdim telefonni. Ha, degina. Farruq, heliqi Dilzor degan muavvi bilan ayrilib ketdi qara. Ayrilib ketgandimi, ajoyib urushib, shirkatni beshiga kiyib ayrilib ketdi degina. Hammamiz hayron qoldik. Voy-yay, ajoyib bir besham qizki, hayron qolasan. Ayrilib ketdi-da. Ajab bir ishlar bo'pti. Shuning qarag'an ishkisini besham tutilgan o'xshaydi adash. Yana ba adash, sening heliqi bir singlimmi, ochangmi? Ish qilib bir eski qiz bordi-ku. Shu qiz bugun bizning shirkatga kelibdi. Voy-yay, gapning qizig'imi ya-da. Farruq direktor bilan ko'rishib, bir nimalarni deyishib, Farruq direktor oqidan uni vaqirab ishxonasidan chiqaribdi. Qarag'andichu, xizmat izlab kelgan chiray. Ha, Kamila. Eyliq mening qandashlik yo'q singlim. Ajab obdan bo'pti. Eskilik qizchu, ashuna bishini yeydilash. Shundigina adash, chiroydilichu, yaxshi emasligi mana-man deb chiqib turdi ekan u qizning. Haras adash, senchu Ferdun, yiliq Feyzonning bilan shunday qilib ayirib ketdinglarmi? Shirkatdagi hammasining og'zida shu gap. Feyzon Madina bilan ayrilib ketibdi, andoq bo'pti-yay deb. Adash shu, ashta bo'lib qoldi. Nima deydi dehi? Nadira bilan to'y qilgan deydi. Ha, adash, men boshqa bir yerga mangandim. Boshqa bir kun Fransiyalejimi ko'rishib boramiz. Ma'qul xo'sh. Madinasini axir topdim. Nim bo'ldi? Bir ish yomdi, men Zaydonga. Sen Farruqqa Kamila akasi xizmatga olma dedimmi? Mening singishlarim bilan nimkorim. Mening singishlarim ozroqmi qiziqmaymanmi? Amsi meni nimish xizmatga olmaydi. Buni bilamidingmi? Sen nim demakchi? Unda o'scha qarayman sen deb beray. Sendek ishchi qo'ti, ishchi yomon, qitug'ur. Nega vas kim bo'lmish shuni qo'n qo'laydigan odamchi ashta hech nega sig'maydi. Onun ustiga kelishtirib, Ferdonninki shirkatda qo'g'landi bo'lib ketib, Farruqning shirkatiga bog'dan qiziq bo'pti. Sen nim demakchi? Sen meni shunday deb bitdingmi? Hammani qilganchi sen bo'lmagan bo'lsang, Ferdon allaqachon meni olib bo'lgan bo'ladi. Hamma qilgan sen qanchoq. Bugun koni yangi hisobotni hamma sendan olaman. Mana Ferdonning arvatini. Mana xizmatdan qolganim uchun. Sen meni o'qdek bo'ldingmi? Men seni unutmaysan kimsan? Ha? Burunqi mo'q-mo'q, yuvosh Madinachu kelmasib ketdi. Sen meni bir nursang, men seni ikki nuraman. Bundan keyin oldimga chiqib bo'lmas. Mendan yiroqdir. Bo'lmishchu, yuz xotirib to'tarayman. Hatto qutqu Madina ko'zgan ko'zdan ko'rsina. Qulonning kaschu, yog'chayna. Hatto to'xtatdi. Filmning davomini UzAvoz salondan ko'ring. Salon nomi Biz UzAvoz.
To'xtalmayman. Ne qochmoqchi, ha? Ha? Qancha qaçsanız bizning qo'limizdan qochib qutlanmaysiz. Qara buni chachlarini, chiroyliqligini. Ha, o'yinib kelaymi? Ma buzuqni? Men saqchab to'sin qildi. Saqchab. Ey, o'zingni kim chaqlab qoldi? Ha? Qo'ydi adam. Kimsin taqlamasın tatosini debdi, ha? Ha, bunu güzel saçlarını, güzel ruhsarını. Muzu çekip ot koyarsan. Akındık ergi tegisi. Akındık. Uyukun alaysa. Qurol totish. Bu yerga yo'qlash. O'g'il soqchilarni qilma. Nima ish bo'ldi Madina? Qo'rqma manba. Qo'rqma. Ular kim o? Nima qilsin toza qiladi? Yoki bo'lmasa yaqinda bu ham birasidan chiqib tegib qo'ydingizmi? Ular nima deydi? Yaqinda bu ham meni sotib qo'ygan demabeychi. Birisini omamdan dopsadinganda bir gaplar qilib keldi. Bugun Kamila sendan echolmadiganda qo'rqdi. Kamilaning odam yo'lig'idek pul yo'q. Mening birovim optim. Ko'zarmiya. Men uningda ayrilib ketgan. Bu izchil konida ayrilib ketishga sabab siz sababli deb biladi. Va yoki bo'lmasa Nodiramda yoki Ferdonda. Kimdan herkes undan qilmaydi. Bu filmning davomini biz o'z ovoz salonidan ko'ring. Salon nomeri bosh patda. Ferdon akam bilan Nodira to'y qilgan bo'g'ashqa sizni ko'ngli yerimida deb kelishim. Yoki Ferdonda. Kimdan herkes undan qilmaydi. Siz bek sot ekansiz Madina. Bir sekundda bek oldirib ishinib ketma. Hayran siz nima ish qilib saqchiq ma'lum qilib ularni tutib bermaysiz. Ular bekorga qochib ketdi. Ulan tushunmaydi ekansiz Madina. Undaq eshiklar turmada jiq yetib ketgan. Ular yana yatsa 1 yil ortiq yata. Ular chiqqandan keyin shu ularni saqchiq ma'lum qilmaslik kerak. Siz nereden paydo bo'lib qoldingiz? Bu yerda nima ish qilyapsiz? Ferdon akam bilan Nodira to'y qilgan bo'g'ashqa sizni ko'ngli yerimida deb kelishim. Mashina to'xtatib qarsam ovozingiz chiqadi, shun kelishimdi. Rahmat sizga, siz bo'lgan bo'lsangiz qanday qilardi? Oycha. Evga chiqib bir piyola choy ichib ondan ketamisiz? Ma'qul. Siz bosh chiqqach turing. Men oda qarab boqay. Bika boshqa saqlab turmasa yana bir ko'z detay. Ma'qul, biz uyga chiqqanda ko'rishaylik. Bo'ldi. Kim o? Kim olsun? Hey, siz bizni o'ylab bilmadingiz, qanday deb chiqdingiz? Buni Ferdon akam burun depaga ma. Ay bu
Tövbe çıkmaladım biraz. Özüm meymandaki tövbe oturup gideyim size. Hazır çaylamayıp koygandım. Rahmet. Aras Madina. Ferdun akamdan Nadira to'y qildi ekan. Xabar topgansiz? Ha, xabarim bor. Bu Ferdun akam siz bilan to'y qilaman debdimi? Buning shoxdan shox sakrab yurganligini o'ylab boqmadi ekanman. U burun o'qigan vaqtlarda men Hiliya o qiz bilan yurib oladi. Uni o'zgartimikin desam, shu kunda o'zgartmabdi. Burun bu mustaqilliklar bor-da. Ben demaydigan gapni topib solganman nima? Avayaqay, mening nimkarim, onun işlerini tepinmiş qilsiz. Gaplarni deyishmaylik bo'ling. Sizga bir yaxshi uchra. Ne? Men albatta yaxshi uchraydi. Filmning davomini UzAvoz salondan ko'ring. Salon nomi Biz UzAvoz. Abamla yo'qlansiz qana bilsiz. Abay dedingizmi? Men albatta yaxshi uchraydi. Men cho'qim o'zim bekroq yaxshi ko'rdigan, meni beshiga ko'targan, qadrimni qildigan, cho'qim men xiyonat qilmaydigan, qadrimni qildigan yaxshi bir uchraydi. Biz maskardan bo'lsak, cho'qim yaxshi bir odam uchraymiz deb o'ylayman. Endi Ferdonning ishiga kelsak, undan og'irnib ketmayman. Bu taqdirimizga putilgan shu bo'lsa kerak. Endi taqdirimizga putilmagan odamning kendini qo'g'lasaqmi, ichish bo'g'il bo'lmaydi. Yana is bo'lmay qolgan. Taqdirimizga putgan odamdan qochib qutulib bo'lmaydi. Shu hammalarning yaxshi bir o'rinlashtirish bor balkim. Bu deganingiz to'g'ri. Bo'ldi, bu gaplarni deyishmaylik, menki faqat bu gaplarni deyishim yo'q. Har siz bugun bir kun xizmat qilib charchab ketgansiz, uyingiz berib aramadan qoldi deb qolmoqchiman yana. Yo'q, men bugun qilib sizga amra bo'lay. Bo'ldimi, amra bo'lmasiz bo'ldi. Bu aytgan lüçeklerden benzirmemsiz, yani kelib avır qisqini qilsiz. Ularni siz ketkizayotgandingiz-ku, undan bilmas. Bu lüçeklarni tushunmay ekansiz Madina. Ulavog'i o'z maqsadiga yetmagicha hargiz bo'ldi qilmaydi. Ushdan qilarmi? Yo bir uyda opangiz yo'qtirsa. Opamni yo'qlansiz qana bilsiz. Obay dedingizmi? Opay shunday dedimi? Opam bu tuqalarni o'yib ketgan, necha kun ishdan qaytib keldi. Lekin qanaqlar? Hech qanday bo'lmaydi, siz xotirjam bo'ling. Siz chiqib sizlarga uyda uxlayveraman, shu zavodda uxlasam bo'ldi. Kimsa chapatadigan bo'ldingiz. Yo'q, chapatadigan yo'q. Men siz qutuldirolmay bo'lsangiz qanday qilardim? Shundan qo'rqib ketdim men. Ish qilasiz sizga hamsini chiqdi. Bo'ldi. Sen de umak, ha? Sen tatlı sen benim balam bulamşa. Benim balam boşan bulamdı. Çöpçüm güydü ucumu sanayım da amra hukkagan nime sana. Bulam. Ay, keyince. Ferdon bilan ikimizdan bazı bu qalsımı. Onun şuncalar kuyup gitemem mi? Benim bilan dep yürüymem ben. Tüy. Bilan dep ketdim. Şam uçalsam günüme bulam. Seni belki özümden balısıdımı bekerek yaxşı görüp yakışım mümkün şunamı. Onu bakıma senin bakıma diyendek uçalanın ki mednegim sen gün görüştürüzmen. O diyen senin tukan abban. Ben diyen senin bakan abban. Şundan mı oğlum? Umarım iyi bunu.
keyinchi maktablar berib qolsam, seningcha opang bor, ikki opam bor. Ikkides men jindimni bak aziz ko'rib, yaxshi ko'rdi. Deysanda, ammo qo'g'lim shinami? Tanıdın. Şimdi bunundaki yaxshi baqıma umaq oğlum. Şununla kuyunub baqmam de tırnaqlarımı elitib, sana yaxshi kuyunub gündüzünü pərpilib, gün ondan ayrılmayım. Herkes ayrılmayım. Ay. Umaq oğlum sağım tez oldu. Küçük duruplam çoğlarla arasıga kirib qoldim. Meni kechirgin ma'qulmi? Bulamdi. Hamma qasdan qilmadim. Sen bunundaki ham yaxshi baqaman. Bu filmning davomini biz o'z ovoz salonidan ko'ramiz. Salon nomeri bosh betda bor. Acaba işte tanışma. Yaxshi qilibsizmi? Yaxshi qilibman, siz yaxshi qilibmi? Ham yaxshi. Sizga narsa tayyorlab shu. Bilmadim. Yaramdi, yaramamdi. Ey Ferdon, nashliq qilgandim, nashliq qilaveribman. O'zim olib ketibdi ekan, uyda nashliq qilmag'ini. Izchil teshib nashliq qilib qolibdi ekanman. Rahmat-da. Voy, uyingizda bekor tursam, turdi ekanman, uningdan nashliq qilib berganim yaxshi emasmi? Oy, unda deb ketma. Hozir biz ikkimizga qonunli qarabdi. Qalğınımızın qısınız buldu. Bunu siz ayağınız oxşaşlar. Bu uyğu bek chiroyli, bek rohatga. Lekin oyning qarbuti bek yumshoqmi nima? Faqat uxlayolmaydi ekanman, bek yumshoq bo'lib ketsa. Uyni chiqib deb aytmasangiz, qanday o'zgarsangiz bo'laverdi. Rasma? Rahmat Feyzum. Mechiroyli qopdi. Rashni aslab qoldingizmi? Yo'q, unaqa emas. Bo'pti, yuz ko'zingizni yuvib, nashliqni qilib olamsiz. Ammo qilmay yuzimni yuvib, kiyimni almashtirib chiqaysiz. Bo'ldi. Ay, Faro. Bu? Chiroyli qopdimanmi? Albatta. Chiroyli dasturxonga chiroyli yasashgan. Bir chiroyli tayyorlabsiz, ey qizlar, sizchilik tayyorlayolmaydi-ku, bek ustikansiz tashlab qo'yasiz. Ashtarama. Sizga yarg'am bo'lsam bo'ldi-ku. Qani sut ichdim. Ammo Men soatni birga berib qopti. Bugun bir muhim yig'inim bor deb, men ne beray. Amsa qochqishlar siz qolding. Tegaq yo'q. Rahmat sizga, xo'sh. Xil baldurga bilan xulolaydi.
Bu filmning davomini biz Uz ovoz salonidan ko'ring. Salon nomeri bosh betda. Madina. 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 Ishkini aytib. Ne basına çıkıp gitti buna? Doğulan günü. Doğulan günü diyorum, doğulan günü. Of. Kaçıp gitti ya, kaçıp. Madina! Doğulan günü ya. Ferdan tek hiç unutup gitmedi de. Şinam yeması ama Ferdan'a doğulan gününü bekleyi tuttu. Madina. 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 Ve 120 bak. Oyg'onasiz mı? Qanaqroq tursiz? Yaxshi. Doktorni chaqiray, ya. Hoşçakalın yazmam. Teşekkür ederim. Hoşçakalın kelgan bo'lsa yaxshi. Siz erangiz yaxshi, obdan rahmat demisiniz bo'lmaydi-mi? Sizlarni bos vaqtda doktorxonaga kelib, jinoza vaqtida qutuldirib oldik. Doktor Mehrim emas. Doktor bu yoq. Ha, doktor ben onun yakın dostu. Ha, hem sizin yakın dostunuz obdan rahmatli aytyapman. Cho'qim istaqilma. Doktor ma'lum bo'pti. Siz yemeklikdan zaharlanibsiz. Men bu zaharlangdek bilan yeganda qilmagan. Bu da siz yemek içmekliğiniz dikkat qilib, yaxshi kuchlansangiz ham yaxshi bo'lib ketasiz. Asmay chiqay, ha. Rahmat doktor. Farruh, rahmat sizga. Meni ham bir qaytim qutuldirib oldingiz. Bunday qilib aytgan vaqtda men 2 qatim o'limingizdan qutuldirib oldingiz. Oyoqqa tekilib qilmang. Bu ham mening qilish tegishli ishim. Hayros, uyga qanday kirdingiz? Men yig'indidim. Shuning bilan tuyuqsiz to'lagan keluvchilarning ishi esim kelib qolib, sizga telefon qilsam olmadingiz. Shuning bilan ansirab uyingizga kelsam, ishni cheksam qat'iy ochmadingiz. Shuning bilan yana bir telefon qilib qilsam, telefoningiz uyning ichidan sayrayotdi. Ishning memasini bilimdan qilib yurib, oran tashlashdim. Ishning memasi Ferdan akamning tug'ilgan kuni ekan. Filmning davomini Uz ovoz salonidan ko'ring. Salon nomi Biz Uz ovoz.